Hani? Vay vay vay. Ha bula yemeyip qalsam, mana shu xonasi. Bu yelkalarini qarang. Obunachilarimiz. Hani? Qirg'iziston buqaning sherigi va shohdori. Vay vay, turishini qarang buni. Vay, akalar. Nechchi baho bunga, shetiga? Kurak chiqaryapti, kurak. Aha. Nimalar aytib qo'y, ha? 90lik, 506, 75 15. Ha. 90lik 850, 20 37 hoca aka. Bo'ldi aka. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'pik tumani Pichoy mahallasiga keldik. Bilasizlar, Pichoy mahallasida mana shunaqa Qirg'iziston shved buqalari, jaydari buqalari optimdan sotishyapti. Shularda sizlarga ma'lumotini beramiz. Xo'p, bugun 6-mart, hafta kuniga chorshanba. Biz video sumkalarda Dilmurod joylar uylarida boshladik. Assalomu alaykum aka, keling, yaxshimisiz, sarchamaysizmisiz? Rahmat. Xo'p, aka, xudolasa yangi partiya. Yap, o'tgan safar buqalar qayga sotdingiz? Sir bo'lmasa. Aka, o'tgan safar buqalar ekan, nemachaga sotildi aka? Ha, o'zimizga sotildi. Andijonga. Ha. Oltariqqa sotildi aka. Ha, bo'laveradi. Olgan odamlar baraka topsin. Baraka topsin aka. Pulni yengil chiqardi-ga. Ha, xudolasa aka. Kommentariyalarda iliq fikrlar yozishdi. Davomli bo'lsin-da endi. Molni qaydan oldingiz deb so'raganlar ko'p, hoj aka. Barakasini qarang. Yashang. Shunaqa novosidan uchrasa, olib kelib turavering. Xudolasa aka, yengil-yengil beramiz. Xo'p, bugun Hop, 6 novosimiz bor ekan-a. 6 ta 2 ta qirg'iz, 4 ta jaydar ekan. Ha. 2 ta Qirg'iziston buqalarimiz, 4 ta jaydar buqalarimiz bor ekan. Xo'p, boshlardik bo'lmasa. Medallarimiz bor. Birinchidan. Qani? Xo'p, aka 16, 17 deyapti. Bo'ldi. Qani chiqaring-chi? Ajoyib. Aka, bu safar polvonlari keldi yana. Qani? Puli yengil-yengil, shunaqa Tez-tez sotadigan qilib gapirsangiz odamlarga ma'qul kelaveradi. Aka, doim o'zi yengil chiqaryapsiz, hoj aka. Hop, hop. Bo'ldi aka. Xotirjam tursin-chi. Hop, akalar, yebishlar yaxshi. O'zimiz jaydan novosimiz. Nech pul deymiz? Aka, bu 12 yarimga kirib boradi uyga aka. 12 yarim million so'm kirib boradi. 13 million deb narx aytish kerak. 12 yarimga kirib boradi aka. Kamicha aka. Kirib boradi aka 12 yarimga. Molni bir yo'qolligini bir ko'rib qo'yingda, bo'yiga qaramang aka, yo'qolligiga qarang. Bo'yiga qarab turdim-da men. Yo'qolligiga qarang. Hop, hop. To'lib qopti o'za. Yaxshi. To'lib mol semiz bo'lar ekan-a, qandaydir-a? Hop. 12 dan desa o'tib beramizmi? Yo'q. 12 yarimga jinday hayr qilib beraman aka. Endi novosa zo'r etyapsiz. Boshlanish yengil bo'lsin. 12 yarim emas aka, hayr qilib beraman aka 12 yarimga aka. To'g'ri qilsak-chi 12 ga. Uni kelgan to'g'ri kelmay qoladi-da aka. Telefon qilishaversan aka, yerini qilib beraman aka. Bo'ldi aka, olib ko'ravering. Hamma xursandmi, o'zi yo'lda qilib beryapman. Yana ham xursand bo'lishlar uchun 12 qilib bergansiz yaxshi bo'lardi. Oxirida bonus ko'ramiz bo'lmasa. Hop, bo'ylari, ularni ko'ramiz. Haqiqiy bahorda havosi akalar. Bahorasi bag'iga yildi bosh turibmiz. Undan bab, hamma mollar sog'lom yuradi aka. Sotib, yengil-yengil o'kinaveradi. Qani? Hoppa, 20 deyapti. Qani? O. Oqtim shu oqqulah deganlari kerda. Aha. Zo'r ekan. Ha, so'g'in bo'lib qolgan anigina. Molni polvonlikni qarang, molni. Akalar baho beramiz. Gazlari ham uzun aka. Xo'p. Buni pul nechi pul? Hoja aka, bu 13 demay, 12-7 berishaveradi-da. Ha, bu endi yaxshi narx bo'ldi aka. 12 million 700 ming, ha? Aha. 12 yarim million qilib beravering shuni. Hoja aka, obunachilaringizga qilib beraveraman 12 yarim. Ana shu bo'yi, mana vesi o'zi to'g'ri kelib turibdi puliga. Mol o'ta palvon mollar lekin. Ikkalasini jub qilib yuborsak qanaqa bo'ladi aka? Tubigami? Tushadimi? Buni mol, bu mol ancha kattada. Ha, bu polvon bu hoja aka. Polvonda. Endi obunachilarimiz ham ko'rib, hisoblab turibdi-da. 25 beradi-da, ha? 25. 25 dan o'tib berasiz aka. 12 yarimga o'ta go'zallar bo'ldi-da. 25 ga kirib boraversin bo'pti ikkalasi. 25 ga. Uchcha o'tib bering aka. Ey aka, telefon qilishaversin, kelishtirib beraman. Telefon qilishaver, kelishtirib beraman. Keyingisi akalar.
Xurashi kela, qonlari ham chiqib qoldi. Molla hammasi ham xuroj aka. Keyingisi. 20 bo'lsa kerak. Hali 10 ta ham bitta qolgani bu Qirg'iziston buqalarining ichidan qolgan. Bo'ldi, tanidim, o'zib o'shab turdim. 19, 18. Aka, nechta chiqaroq o'tgansiz ba? Unaki yarim o'tib beraman deb unaki 3 chiqaroqdim. Ha, 12 ga qo'shiladi dedingiz-da, to'ppa to'g'ri. Ana bir chiqarib yurishni ko'rib qo'yaversin aka. Bo'ldi, bo'ldi. Qani? Ha, 2 kun bo'ldi chiqarganimizga. Ha, 2 kun bo'ldi, avvalgi chiqarganimizda. Ha, u Qirg'iziston buqalari sotilib ketib bo'ldi. Alloh sotildi aka. Bo'ldi aka. Xo'p, puli o'zgarib qoldimi pastroqqa qarab? Yo'q, pul o'sha 12 3 ga ketaveradi, hoja aka. Uyda turda qo'shib qo'ymayman men. Ha, bo'ldi. Bu ham polvon narsa lekin bu ham. Yaxshi, o'sha kuni o'zi ko'rgandim. Men o'ylayapmanki, hammasini olsa, buni ham qo'shib ketsa kerak deb o'ylayman. Qirg'iziston buqalariga bu par kelmaydi-da. O'z tengqurlari keldi endi. Bo'lardi aka, shunaqa bo'lsa mayli. Pul aniq, cho. Lekin bularda obunachidan yaxshi tarafi, mana suyuklar o'zi yetilib bo'lgan, bo'ylar yetilib bo'lgan. Bitta shu simini bersa, asi 2 kilo qolganlardan keyin o'zi almashtirib yuborishlar ham bo'ladi, tangirasi ham bo'ladi. Ana keyin. Hammasini yebichalar zo'ragan hoja aka. Ha. Bu nechta deydi? 25 deyapti. Qani? Ya, o'zini. Maqot bo'lmasa? Maqa bo'lsa maqa suriladi bu. Aytdim. Metallamadi yaxshi dedi. Bitta ko'rayapsizmi endi qaratingchi. Voy, ya o'tib chiqmasa kerak bu. O'tan o'tdi. Dedimmi? Deb tur. 25 deylik aka. Qani chiqsinchi. Polvon aka-da. Bu ta polvon. O'zi mana bilan parakani Mana shvet bilan. Dilmurodjon. Uchalasi raza bir parda. Bir par ekan, ha. Bo'ylar aytaman-da, lekin buni ham ko'pchilik bitta qolishi mumkin. Voh. Qani, qani. Voy. Ovoz qarang, bitta ekan. Xo'sh. Ha, sog'ini so'ramaymiz, o'zi tinib ko'nib turibdi, akalar. Pulni gapiraveringchi. Pul 13.5. 13.5 dan kami bormi? 13.5 ga kirib boradi, toj aka. Aka buni oxirini aytib qo'ying bo'lsa. 3 million 300 mingga kirib boraversin uyiga. Bo'lardi aka, hop, ma'qul. Akalar novos arziydi. 350. Shunaqa aka. Plyusda turibdi yo'q? Ha. Bo'ldi aka. Qani keyingiz. Naqa lekin ekun. Shvedlar yuvosh bo'ladi akalar. Xo'p, xolasa. Qani menga qaratingchi. Qani 20 plyus. Başka da göre tadı. 22. Bunu ne kurup koyayım burada? Ne tarafın ne? Tar mı ki? Bu şimdi pek ana polvar rahatsız gider. Bu yeri yakın aslında. Hani? Ha şuna kal. Bu topu zor edip bana. Hani? Acayip keçe Kırgızistan bu kadar şehirde gel. Şah dağrı. Vah vah. Dur şunu karayım bunu. Vay. Akeler. Nechi baho bunga, shetiga? Kurak chiqaryapti, kurak. Aha. Voy. Novos qarang. Akalar, bu novosni olgan odam o'zi biladi, boqqan odam o'zi biladi. Oldi qarang, intilar. Shuni qarang. 350 oshiq-a? Aha, oshiq 350 aka. Obunachilar tushundilaring, orsa maqtashdi, gapirish kerak bu novosni. Narxini kelishtirib bering. Narxi aka 14.5 kami bor. 14.5 kami bor. Ana oq bilan bilak ketaversin puli. Yo'q, yo'q, hoja aka, unga to'g'ri kelmay qoladi, hoja aka bu. Bo'lmasa ana sherigiga to'g'irlab quyuq suyuq qo'yaylik. Bo'ldi, sherigi bilan bilak etamiz bo'lmasa. Chunki mendan so'ragan ko'pda bunaqa novos aka. Yo'q, endi kilosi ham bor-da hoja aka buni. Bo'ldi. 350 kilo osh chiqadi aka. 350 osh chiqadi. Men ham jab adat pul gapirganman. 15 dik o'zi o'zingiz sotib turibdi-yu. Bo'ldi aka, baylaveringchi. 15 demadim, 14.5 berasiz. Ha, quyuq suyuqqa o'tib berasiz-da hozir. Murodjon. Bo'ldi, o'tib beramiz. Qani yechib olingchi bunisini? Ate buni sifati, buni korpusi lider ekan. Bo'yini hisobga olmaganda. Aha.
Hani? Vay vay vay. Ha bula yemib qolsam, shu qora yelkalarini qarang. Obunachilarimiz. Hani? Balasa. Vay zo'r gap yo. Endi gapiringchi ikkalasini. Ikkalasiga bo'lay deganda aytayman. Eshitib ko'raychi aka. Kamerada ko'pchilik suv tushmayapsan deyapti. Men ham bo'pti 29 o'tib beraman. 29 ga? O'tib beraman 29 ga. 14 ham kam bor deyapsiz endi? Ha. Yaqinlashib aytingchi. Haqiqat o'ladigan odam bor. 28 ga bersam rozi bo'lasizmi? 28 ham o'tsakchi. 28 ga qo'shasiz beraman bo'pti hoja aka. 28 qilay bo'pti aka. O'z rozi bo'lib turibsiz mana. Siz obunachilaringiz rozi bo'lamizmi iloji yo'q endi. Aka zo'r na, berib yuboring maza qilsin. Bo'ldi aka, maza qilsa bo'ldi. Boq, rahmat etsa bo'ldi. Olib borib, ha? Uyiga borib beringlar, jalo tomonga. Bo'ldi aka, bayda boring. Mana aka, novosga o'zingiz ham baho beringlar. Aka, ichida kasal pasal yo'q, hamma sog'lom narsalar. Uyda sinovdan o'tdi. O'z tekshirib qo'ydik-ku, hammasini og'ziga qarab qo'ydim-ku. Hamma sog'lom, yurishlarini ko'rib oldingiz. Quyuq suyuq deb gapirib qo'yasizmi? Hammasini olgan odamga. Quyuq suyuqa. Aka mana uchun adden deydi. Mana qarang. 28. Aha. Ya 13 shu 3. Ha. 13 deng. Takroz uring. Bularni bitta qo'shing, chiqadi. Telefonga takrozlaymi? Tashlanchi. Qo'shyapsizmi, qarang? 300. Bundaymi? Ha, qo'shavering. 100. 25. 25. O'sha aytgan narxingiz oxirini hisoblayapsiz-a? Ha. Qancha? Bulamiz. 6 ga. 13.100.000. 13.100.000 turibdi-ku. Gapirsizlar aka endi. Quyuq suyuqda nimada o'tib yurmasangiz bo'lmaydi-da endi aka. Aka bo'ldi 13 milliondan kirib boradi. Bo'laveradimi? Quyuq bir kishi olganga 100 million tushasizmi? Ha, to'g'ri hisobladim. Men hisoblagan ko'rgan yo'qman lekin. Zo'r hisobladim. To'g'ri hisoblagan bo'lsa bo'ldi, adashmagan bo'lsa men hozir mana aka o'zim baland xolos. Aga o'sha 12.5, 12 ga qo'shilsa bo'ldi-da. Zo'r bo'lyapti hozir. Bo'ldi 13 milliondan kirib boraveradi quyuq suyuq hamma. Mendan o'tib berasiz aka. Ha, o'zi o'tib beryapman men nimalarni hali. 100 ming, 600 ming o'tyapsiz. 600 ming o'tib beryapman. 600 ming ancha pul o'zi. Obunachilarni telefon qorasi bilan yaqinlashtirib qo'ydik. Ovoza puliga arziydi. Ajoyiblari. Xo'p, Bilmonjon mos YouTube ga qo'yaylik. Egasi yetib olsin. Aka telefon nomerlarni aytib qo'y-a. 90lik 506 7515. Ha. 90lik 850lik 2037 hoja aka. Bo'ldi aka. Telefon qilishaveradi aka, 24 soat ishlaydi aka. Rahmat.